Yanvar ayda patent aldım. Patent olgan vaqtimda meni ogohlantirishdi. Sizni patentingiz kuyib ketgan bo'lishi mumkin va annulirovat qilgan bo'lishlari mumkin. Pul to'lab yurganing shunchaki havoga. 24-yil 7-yanvardan ofitsialni biron bir joyda ishlaydigan do'stlarimizga va ne ofitsialni ishlaydiganlarga 2 oy 60 kun ichida bir joyga ofitsialni ishga kirganliging haqida ma'lumotnoma uvidamleniyani bizlarga taqdim etasan. 2024-yil 7-yanvargacha patentni olgan bo'lsa, bu qonun ularga tegishli emas. Mana pechat bosib berdi. Yerda siz ham patent asosida Rossiyada ishlab yurgan bo'lsangiz va patentga vaqtida pul to'lab, bemalol yurgan bo'lsangiz, ogoh bo'ling do'stim, sizni patentingiz kuyib ketgan bo'lishi mumkin va annulirovat qilgan bo'lishlari mumkin. Ya'ni 2024-yil 7-yanvardan keyin yangi qonun chiqibdi do'stlar. Men o'zim yaqinda patent oldim va o'zim amalda qilgan narsalarimni, ma'lumotni sizlar bilan ulashmoqchiman, sizlarga ham foydali bo'lsa. Kimda-kim patent asosida ishlab yurgan bo'lsa Rossiyada va patentiga pul to'lab, bemalol yurmasligini, e'tiborli bo'lishini maslahat beraman. Chunki yangi qonunga asosan 7-yanvardan keyin 2 oy 60 kun ichida patent olganingizdan keyin 60 kun ichida uvidamleniyani FMSga taqdim etmasangiz sizni patentingiz kuyib ketishi mumkin. Garchi siz pul to'lab yurgan bo'lsangiz ham vaqtida. Annulirovat qilgan bo'lishlari mumkin yoki da endi qilishadi. O'shaning uchun do'stlar, men yanvar oyida patent oldim. Patent olgan vaqtimda meni ogohlantirishdi FMSni o'zida 2 oy 60 kun ichida biron bir joyga ofitsialni ishga kirganliging haqida ma'lumotnoma uvidamleniyani bizlarga taqdim etasan. Aks holda patenting kuyib ketadi deyishdi. Pul to'lab yurganing shunchaki havoga, bekorga pul to'laganing qop ketadi deyishdi. Men ikkita insonlarga ikki xil maslahat bergan bo'lardim. Ya'ni birinchisi bu ofitsialni biron bir joyda ishlaydigan do'stlarimizga va ne ofitsialni ishlaydiganlarga. Ofitsialni masalan uchun magazinda, fabrikada, firmada ishlashingiz mumkin, ya'ni yuridik litsada ishlaydigan bo'lsangiz, o'sha ishlab yurgan joyingizdan, o'sha ishga kirganingizdan keyingi prikaz, buyruq, dogovorni olib, uvidamleniyani ham anketasini chiqarib olib, dogovor bilan uvidamleniyani o'zingiz to'ldirasiz va ikkalasini FMSga taqdim etasiz. Agarda kimda-kim 2024-yil 7-yanvargacha patentni olgan bo'lsa, bu qonun ularga tegishli emas. 7-yanvardan keyin patent olganlarga tegishli. Yana bitta narsa do'stlar. Kimdir stroy, qurilishda ishlab yurgan bo'lishi mumkin, kimdir dvornik bo'lib ishlab yurgan bo'lishi mumkin, lekin ofitsialni emas, ya'ni qonuniy emas. Kimdir частный лица, kimnidir uyida remont qilib yurgan bo'lishi mumkin. Men o'zim ofitsialni ishlamayman do'stlar. Ofitsialni ishlamaganimdan keyin dogovor, turdavoy dogovor ishga kirganligim haqida o'sha dogovorni kimdan olaman? Men uvidamleniyani topshirishim uchun bu haqida so'rab surishtirdim va menda o'sha ne ofitsialni ishlaydigan insonlarda variant bor. Nima variant? Men o'zim amalda qilganim bu o'sha Rossiya fuqaroligi bo'lgan insonga murojaat qilasiz. Shu ruskiymi yoki da fuqarolik Rossiya fuqaroligini olgan o'zbek tanishlaringizmi? Men o'zim do'stimga murojaat qildim. Rossiya fuqaroligini olgan do'stimga bularda IP degan narsa bo'ladi. IP IP bu o'sha pasporti bor insonlarda, ya'ni davlat ro'yxatidan o'tganligi, ya'ni bizada yakka tadbirkor deydimi? O'shanaqa IP orqali meni ishga oldi. O'zini firmasi, hech bir yuridik nimasi yo'q. Meni o'zini uyiga kak ishchi sifatida oldi. Men o'sha ruskiy pasporti bo'lgan insonga murojaat qildim. Meni uyinga ishchi qilib olgandim. Uni o'zi bilan birga FMSga bordik. O'sha FMSni yonida kioskga, butga nimalarda o'tiradigan qizlar o'sha kserokopiya har xil xizmatlarni, uslublarni qilib berib o'tiradigan qizlarga murojaat qildik. Ular bizaga blanka chiqazib berdi. Birinchisi bu turdavoy dogovor, meni ishga olganligi haqida. Ikkinchisi bu uvidamleniya. Men FMSga taqdim qilishim kerak bo'lgan
qog'oz. O'sha meni ishga qabul qilgan inson bilan birgalikda to'ldirdik, dogovorni u to'ldirdi. Men uvedomleniyani to'ldirdim. O'sha insonni uyiga men kak ishchi sifatida kirdim. Va uvedomleniyani men o'sha insonni o'zi bilan FMS'ga kirib, birgalikda u kerakli bo'lgan qog'ozlarga qo'l qo'yib berdi. Men kerakli bo'lgan qog'ozlarga qo'l qo'ydim va FMS o'sha dogovorni va uvedomleniyani tasdiqlab, FMS'ga uvedomleniyani berganligimni tasdiqlab, mana pechat bosib berdi. Uvedomleniya prinita. MVD prinita qabul qilindi degan pechatni bosib berdi mana do'stlar. Yana bitta narsani aytmoqchiman. Siz dogovorni o'sha biron bir odamdan dogovor ishga kirganligingiz haqida dogovorni olganingizdan keyin uvedomleniyani o'zingiz to'ldirib, o'zingiz borib uni FMS'ga topshira olmaysiz. Uni FMS'ga bir o'zingiz taqdim eta olmaysiz. O'shani ham biling do'stlar. O'sha sizni ishga qabul qilgan inson bilan birga borishingiz kerak. Ya'ni uni ham qo'l qo'yib beradigan joylari bo'ladi. Birgalikda borib topshirasiz. O'sha narsaga e'tiborli bo'linglar do'stlar. Videoda ozgina o'zlaringizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olgan bo'lsangizlar xursandman. Yaqinlaringizga, o'sha Rossiyada ishlab yurgan do'stlaringizga, yaqinlaringizga jo'natib qo'yinglar. Zero ularning ham patenti kuyib ketmasin. Ular ham o'sha kerakli hujjatlarni vaqtida qilib to'g'rilab qo'ysin. Tanish bilish, qarindosh yaqinlarga jo'natinglar do'stlar. Hozir o'zlaringiz bilasizlar, Rossiyada migrantlar bilan ozgina nima deydi, redlar ko'payib ketgan. O'shaning uchun hujjatlarni to'g'ri, chiroyli qilib yurishlaringizni maslahat beraman. Hammaga omad.